Assalomu alaykum. Sport xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Bu yerda o'zbek va jahon futboliga oid eng so'nggi xabarlarni bilib olishingiz mumkin. Biz esa boshladik. Juventus Dybala bilan shartnomasini uzaytirishga yaqin turibdi. Juventus Paulo Dybala bilan shartnomani yangilashga yaqin deb xabar beradi Toto Mercato. A seriyaning yakunlangan mavsumidagi eng qimmatbaho o'yinchi sifatida tan olingan 26 yoshli argentinalik tez orada 2025-yilgacha mo'ljallangan yangi shartnoma imzolashi mumkin. Ta'kidlanishicha, klub futbolchining maoshini ham oshiradi. Real Xamesni arzon garovga sotib yubormoqchi. Real yarim himoyachisi Xames Rodriguez jamoani tark etishi mumkin. Ispaniyalik jurnalist Pedro Pablo Parrado tarqatgan xabarga ko'ra, kolumbiyalik futbolchi Atletico'ga o'tishi mumkin. Transfer summasi 10-15 million evroni tashkil etadi. 29 yoshli futbolchi 2014-yildan buyon Real a'zosi hisoblanadi. La Liga'ning joriy mavsumida u 8 o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va bitta golga uzatma berdi. Barcelona Coutinho'ni tezroq sotib yubormoqchi. Ispaniya matbuotining xabariga ko'ra, Coutinho'da faoliyatini Barcelona'da davom ettirish imkoniyati yo'q. Futbolchining agenti Kia Jurabchan variantlar ustida faol ishlamoqda. Barcelona rahbariyati hujumkor futbolchisini Arsenalga sotish osonroq deb o'ylamoqda. Shu bilan birga kataloniyaliklar braziliyalik Xavikni har qanday klubga qo'yib yuborishga tayyor. Benfica Cavani bilan shartnoma imzolashga yaqin. Hujumchi Edinson Cavani faoliyatini Portugaliyada davom ettirishi mumkin. Tomonlar muzokaralarning oxirgi bosqichida. Benfica Cavani bilan erkin agent sifatida shartnoma imzolashni istamoqda. Unga 8 million yevro maosh va 1 yillik shartnoma taklif qilinyapti, deydi Nikola Skira. Ignatiy Nesterov Lokomotivni tark etadi. Tajribali posbon Superliganing boshqa klubiga o'tmoqda. Eshitishimizga qaraganda 37 yoshli darvozabon Navoiyning Qizilqum klubiga o'tishga yaqin. Ayni paytda muzokaralar davom etmoqda va 10-avgust kuni ochiladigan transfer oynasi vaqtida u katta ehtimol bilan Lokomotivni tark etadi. Bu mavsum ortda qolgan 9 turda posbon 8 ta uchrashuvda maydonga tushdi va 10 ta gol o'tkazdi. Ikki bahsda Nesterov o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Yo xudo, bizni ajratishmasa Zlatan meni o'ldirib qo'yadi. Roxo bir voqeani esladi. Manchester United himoyachisi Markus Roxo hujumchi Zlatan Ibrahimovich bilan bog'liq bir voqeani yodga oldi. Zlatan to'p bilan bo'lishni istardi. Old Traffordda hisob 0-1 turgan bir pallada Zlatan ochiq bo'lsa-da to'pni o'yinchilar orasidagi Pogbaga oshirdim. Pogba esa to'pni qizg'anib raqiblarni aldab yurdi. Shunda Zlatan meni so'kishni boshladi. Tinmay so'kiyotgandi, shunda unga ovozingni o'chir katta burun, senga faqat to'p kerak deb javob berdim. Birinchi bo'lim yakunlandi, barchamiz kiyim almashtirish xonasiga ketayotgandik. Bir vaqt Zlatan yerda yotgan yelimi dishni tepib, asabiy holatda menga qaradi. Menga hozir nima deding? Men ham joyimda to'xtab, sen menga nima deding deb javob qaytardim. Uning ko'zlariga qarab turardim va ichimdan yo xudo, bizni ajratinglar bo'lmasa u meni o'ldirib qo'yadi degan nidolar kelayotgandi. Kiyim almashtirish xonasidan hamadan asabiy Mourinho chiqib keldi va barchamizni xonaga olib kirib ketdi. Yutdik va navbatdagi bosqichga o'tdik. Ertasi kuni klub boshxonasida nonushta qilayotgan paytim kimdir tomog'imdan bo'g'di. Hech nima qila olmadim. Kimligini ham bila olmadim. Gapira olmadim ham. Ortimdan sen kecha menga nima deding degan ovoz keldi va u birdaniga tomog'imni qo'yib yubordi. Oshxonadagi hamma kulib yubordi. Yaxshiki Zlatan hazillashgan ekan. Ibrahimovichga hech kim gapira olmagan. Shu jumladan men ham, dedi Roxo. Mourinho Casillasdan voz kechgani haqida. Majbur edim. Tottenham bosh murabbiyi Jose Mourinho Realning sobiq darvozaboni Iker Casillasning faoliyatini yakunlash to'g'risidagi qaror haqida gapirdi. Biz aql, zakovat va yetuklik tufayli bir-birimizni hurmat qildik. Yillar o'tib do'stlik paydo bo'ldi. Casillas ajoyib futbolchi, u o'z ismini Real Ispaniya terma jamoasi va jahon futboli tarixiga yozib qo'ydi. Men u bilan birga rekordlar o'rnatdim. O'sha paytda shaxsiy emas, professional sifatlarga asoslanib boshqa darvozabonni tanlashga majbur bo'lganman. Bu juda qiyin bo'lgan, dedi Mourinho. Lyon futbolchisi Ronaldo bilan mojaroga izoh berdi. Lyon yarim himoyachisi Bruno Gimarayns Chempionlar Ligasining nimchorak finali doirasidagi birinchi o'yinda Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo bilan nima sababdan tortishib qolganini aytib o'tdi.
Ikkalamiz ham portugal tilida gaplashamiz. U menga Marcelo Dybalaga nisbatan qo'pol o'ynaganini ta'kidladi. Men esa qoida buzilmaganligini aytdim. Ha, Ronaldo haq edi, ammo maydonda men o'zimning, Ronaldo esa o'zining jamoasini himoya qilishi kerak. Vadim Abramov, Jaloliddinov, Urunov va Golbun haqida fikr bildirdi. O'zbekiston milliy terma jamoasi bosh murabbiy Vadim Abramov OFK rasmiy veb-saytiga intervyu berdi. Vadim Karlenovich suhbat davomida pandemiyaning MTJ tayyorgarligiga ta'siri, yaqindagina Lokomotiv Moskva klubiga qo'shilgan Jasur Jaloliddinov, o'tgan mavsumda UFA safida munosib o'yin ko'rsatgan Oston Urunov, MTJ yig'iniga chaqiruv olgan Igor Golbin, yaqin kelajakdagi rejalar va boshqa mavzularda o'z fikr mulohazalari bilan o'rtoqlashdi. Har qanday sog'lom inson uchun eng muhimi ish ekanini barcha tushunadi. Sevgan ish bilan shug'ullanish esa ikki karra yoqimli. Futbolga aloqasi bor har qanday inson pandemiyadan keyin yana mashg'ulotga qaytgandan xursand bo'ladi. Jaloliddinov haqida to'xtaladigan bo'lsam, uning yangi jamoada o'ynab ketishi o'ziga mashg'ulotda qanday ishlashiga bog'liq. Biz uning o'sishiga imkon berdik va o'z hissamizni qo'shdik. U iqtidorli futbolchi, tushunaman. U Lokomotiv safida darhol o'ynab ketmaydi. Moslashish uchun vaqt kerak. Bundan tashqari, Lokomotiv murabbiyi unga qanday munosabatda bo'lishiga ham ko'p narsa bog'liq. Lokomotiv kabi klublar o'z oldiga jiddiy maqsad qo'yishini tushunaman. Jasur jismoniy holatini yaxshilashi kerak. Rossiya chempionati bu holat muhim ahamiyatga ega. Jismoniy kamchilikni u texnik qobiliyati va aqliy salohiyati orqali yopa oladi deb umid qilaman. Bu imkoniyatlardan u unumli foydalana olsa, o'zini yaxshi ko'rsata oladi. Urunov Spartakga o'tishi terma jamoa uchun foyda beradimi? Bu uning o'ziga bog'liq. Oston o'yin amaliyotiga ega bo'lsa, o'z ishida davom etadi. Shunchaki zaxira o'rindig'ida o'tirsa, bu unga foyda bermaydi. Shomurodov kabi asosiy tarkibda o'ynab ketsa, bundan terma jamoamiz yutadi. Hozir terma jamoa a'zosi hisoblangan legionerlarimiz u qadar ko'p emas. Ularning soni ko'paysa ham terma jamoa uchun ba'zi noqulaylik tomoni bor. Ular yig'inlar uchun olis masofaga uchib kelishlariga to'g'ri keladi. Hozircha futbolchilarimizning kuchli chempionatlarda o'ynashini olqishlaymiz. Igor Golbin haqida nima deyishim mumkin? U terma jamoaning dastlabki yig'inda ishtirok etmoqda. U terma jamoa talabiga moslashib ketsa, o'rtoqlik o'yinlari orqali uning maydonda o'zini ko'rsatishi uchun imkoniyat beramiz. Moslashish jarayonini tezlashtirish esa biz murabbiylarning vazifasi hisoblanadi. Umid qilaman, Golbin terma jamoaga tezda moslashib ketadi, dedi Vadim Abramov. Gvardiola Aguero bilan xayrlashmoqchi. Manchester City allaqachon yangi mavsum uchun tarkibini kuchaytirishni boshlagan. Shaharliklar Valencia vingeri Ferran Torresning transferini e'lon qilishdi, ammo xarid ro'yxati shu bilan tugamaydi. Sky Sports xabariga ko'ra, bosh murabbiy Pep Gvardiola markaziy himoyada va chap qanot himoyasini kuchaytirmoqchi. Klub yaqinda Bournemouth a'zosi Nathan Akening transferini rasmiylashtirishi kutilmoqda. Bundan tashqari, shaharliklar Napoli bilan Kalidou Koulibaly borasida muzokaralar olib borishmoqda. Real Kuboni boshqa jamoaga ijaraga berdi. Real yarim himoyachisi Takefusa Kubo keyingi mavsumni Villarrealda o'tkazadi. Madrid klubi futbolchini ijaraga beradi. Villarreal yaponiyalik iqtidorni sotib olish huquqiga ega bo'lmaydi. Kubo o'tgan mavsumni Mallorcada ijarada o'tkazdi. 36 ta o'yinda maydonga tushib 4 ta gol va 5 ta assist muallifiga aylandi. Ter Stegen Barselonada kamida 2025 yilgacha qoladi. Barselona darvozaboni Marc-Andre ter Stegen klub rahbariyati bilan shartnomani uzaytirish to'g'risida kelishib oldi deb xabar beradi jurnalist Fabrizio Romano. Unga ko'ra, tomonlar 2025 yil yoziga qadar mo'ljallangan yangi kelishuvni imzolashadi. Jurnalistning ta'kidlashicha, darvozabon bilan kelishuv haqidagi ma'lumot Barselona prezidenti Jose Bartomeu tomonidan tasdiqlangan. PSG Bavariya himoyachisiga qiziqib qoldi. PSG Bavariyaning universal himoyachisi David Alabani o'z safiga qo'shib olmoqchi, bu haqda nemis matbuoti yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, himoyachining transferini Thomas Tuchelning shaxsan o'zi xohlamoqda. Murabbiy klub rahbariyatidan bu transferni tezroq amalga oshirishni so'ramoqda. Soqqa samolyot, 2 kunda 2 transfer. Manchester City klubi 2 kun ichida 2 super transferga ega bo'ldi. Dastlab Ferran Torresni o'z safiga qo'shib olgan shaharliklar bugun Nathan Ake transferini e'lon qildi. Neymar PSG'dagi 3 yillik faoliyatini baholadi. Braziliyalik hujumchi Neymar PSG'dagi 3 yillik faoliyat haqida fikr bildirdi. Bu 3 yil juda katta tajribalarga boy bo'ldi, quvonchli lahzalar ham bo'ldi. Og'ir paytlar ham, ayniqsa jarohatlar tufayli o'ynay olmagan vaqtlarim qiyin o'tdi. Jamoadoshlarim yordamida barcha qiyinchiliklarni yengib, hammaning e'tiboriga erishishga muvaffaq bo'ldim.
Parijda eng yaxshi lahzalarni boshdan kechirdim deb o'ylayman. Biz oldimizda buyuk maqsadlar turgan oilamiz, ushbu mavsumni Chempionlar Ligasidagi g'alaba bilan yakunlamoqchimiz degan Neymar. Spartak bosh murabbiyi O'runovning ustunligi va nimalarga qodirligini aytdi. Spartakning xorijlik bosh murabbiyi Domeniko Tedesco jamoaga yangi qo'shilgan o'zbekistonlik legioner Oston O'runov va uning o'yin xarakteristikasi haqida o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Eng muhimi biz yosh futbolchi bilan shartnoma tuzdik. Hozir bir-birimizni o'rganish uchun vaqt kerak. U oxirgi 3 hafta mehnat qilmadi, koronavirusdan davolandi. Hozirgi vazifamiz uni ehtiyot qilish va himoyalash. Unga vaqt berishimiz kerak. Yaxshi o'yinchilar bir necha pozitsiyada o'ynay oladi. O'runov ana shunaqa yaxshi futbolchi. U yosh va juda iqtidorli. Bizning sxemamizda 8-raqam vazifasini bajarishi mumkin. Yoki 2-hujumchi, qanot himoyachisi, tayanch yarim himoyachisi. Hatto markaziy himoyachi o'rnida ham o'ynashga qodir. U kuchli futbolchi, hozircha uni qaysi pozitsiyada o'ynatish bo'yicha bir qarorga kelmadim. Lekin yaxshi futbolchiga doimo joy topiladi, dedi Tedesco. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar aynan shulardan iborat edi. Agarki kanalimiz sizga yoqgan bo'lsa, ushbu videoga like bosing va tezda kanalimizga obuna bo'ling. Biz esa ishlashda davom etamiz.